Siz bu retseptdan kelgan tovuq go'shtini faqat shu usulda pishiradigan bo'lasiz. Tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Сочный, xil-xil bo'lib pishadigan tovuq retseptimizni bo'lishaman sizlar bilan. Judayam oson hamda tez tayyor bo'ladi. Tovuqlarimizni yuvib olib, quritib olib, ta'bga qarab tuzlab, marinovka qilib qo'yamiz. Bu yoqda kartoshkalarimizni to'g'rab, ta'bga ko'rab yog', tuz, приправа lar solib yaxshilab aralashtirib, gaz listiga pergament solib olamizda, ustiga taxlab chiqamiz. Ustiga tovuqlarimizni taxlab, bu yoqda alohida сок tayyorladim. Томатный sousga yog', приправа, tuz, suv qo'shib ustiga quyib yuboramiz hamda zarqog'oz bilan gaz pechimizga 200 gradusga yarim soatga jo'natib, yarim soatdan keyin ustidagi zarqog'ozni olib tashlab, yana 40 minutga qo'yib yuboramiz, tepa pastini yoqib. Qarabsizki, сочный bo'lgan, o'zini sho'rvalari bilan yog'ligini zo'r bo'lgan ovqatimiz tayyor. Bu ovqat salatsiz ketmaydi. Albatta yoniga salat tayyorlanglar. Osongina pomidor, bodring, limon соки. Mana qaranglar, qanaqa сочный bo'lgan, tayyorlab ko'rishinglarni maslahat beraman. Layk bosish esinglardan chiqmasin, duolaringlarda eslab qo'ying. Sog' bo'ling.